Keladi aka, Aha. xohlasa 3 marta kelib Qimmatlatmay ketsin, turing molni. xohlasa 4 marta kelib ketsin aka. Sharoitimiz bor aka. Qimmatlatma. Ko'rsating molni. 15 million do'stlar, 3 oylik o'tga kirgan, Kallasidagi yemga topponni kirgan puli aka, uni qarang. Buni qarang. topgan kalla. Mana buni qarang. Ha, mashalloh. Semental buqa va semental xunojin mana do'stlar. Assalomu alaykum hurmatli Chorva YouTube ishqibozlari, kanalimiz obunachilari. 7 avgust haftaning muborak juma kuni Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Guliston qishlog'idan video obzor boshladik do'stlar. Chiroyli video qilib beramiz. Semental buqa, semental xunojin, tayyor bo'g'oz va xunojin zo'rlarni izlaganlar uchun video obzorni boshladik. Xayrullohon, assalomu alaykum. Fayzulloh, assalomu alaykum sizga. Qalaysizlar? Obunachilarga hammasiga kuzatayotgan hamma musofirdagi akalar, hammalaringga assalomu alaykum deymiz. Ulug' ayyom juma kuni bilan hammani tabriklaymiz. Aka, asad mana, xudo xolasa, zo'rdan zo'ri. Gap yo'q. Mana, Buqa va xunojin mana. Juplab olaman deganlarga ham ketaveradi. mana aka. Nima deydi hali qo'poq ketgan der xotin. Gap yo'q. Zo'r. Mana. Qani bir Mana boshdan shundan qochdi ko'rsataveramiz. aka mana shu. Qochib qoldi xudo xolasa xunojin. Xudo xolasa. Turuvdi qarang. Gap yo'q. Buqa, Buqani qarang, 100 ga 100. semental. Nimadan qochgan o'ylanmas, mana shundan qochdi. Mana do'stlar, ko'ringlar. Rosa kuyga kelganda qo'shib qo'yganda ana shu buqa sakrabdi, xudo xolasa olib qo'ygan bo'lsa, Nimaga olib ish besh deydi-yu. Gap yo'q. Yoniga, yoniga qo'yingchi, yoniga aylantirib o'tib. Bugungi mollarimiz ko'p ekan. Uzoq cho'zib o'tirmaymiz. Narxlarni tars-tars aytamiz. Ishqibozlarni ishini bitiramiz. Tuxumini ham bitta ko'rsating, tuxum kalla, toza. Zotga olaman degan odam bo'lsa, qiziqqan odam bo'lsa aka, xohlasa bir jupqa olishsin, xohlasa ikkita olishsin. Sotaveramiz ajratib. Sotaveramiz aka. Xo'p. Endi hozir bizda xunojin ko'p ekan, buqani hurmati balandroq endi. Qani buqadan boshlaylik narxini. Endi aka, Siyra buqamiz. Nima deydi? Buqani hurmatini joyiga qo'yib birinchi shuni narxini aytaylik. Mana sohibjon aka, sen uzunroq tortib bera bu. Qani ha. Paxotkalarni ko'rib oladi, Yuruvlarni tuyoqlarni ko'rib oladi. 100 ga 100 aka. Bo'yinlarini ham qarang, bag'baqalarini ham qarang, oyoqlarini qarang. Aka, To'qol. To'qol variantidan. Nech pul? Aka 45 million so'm ozgina kami bor. Kami bor. Kami bor. Necha oylik ekan bu? Yosh oyligi. Aka, xudo xolasa yoshiga to'lib qoldi bu. Yoshiga yetib borgan. Endi 12 oylik atrofida bular. 12 oylik atrofida aka. Hali buni 8 oy, 9 oy deyishdi kerak yo'q aka. Juda katta haligi 1.40, 1.50lik mollarga sakralmasa ham o'sha hozirgi aka, xunojinlarga Mana shu tushaveradi. mana 1.25, 1.30 ga chiqib qoladimi? Mana shu xunachilarga sakrab yuribdi-da aka. Normalniy o'sha rossiyskiy xunojinlar bo'lsa mana qo'shib qo'ysa zo'r ish beraveradi. O'zini buqani bo'yni balandligi ham 1.25 tepasida. Ha? 1.25. 1.30 plus minus. Mana. 1.30 plus minus qolaverasizlar ekan do'stlar. Kelib iloji bo'lsa ustida ko'rib savdo qilib Korobkasini ham olaverasizlar. ko'rsating aka. Mana hali ishlaydimi, ishlamaydi deganlarga. Mana, Oh, ana oh, bo'lsa. oh. Gap yo'q. Aka mana ishlash. Bo'ldi, buqani bog'laveringchi. Xunojin nechi pul? Ularga 35 million so'm aka. Kami bor. Kami bor. Men so'rab o'tirmayapman, ha, buqadan ham so'ramadim. O'zingiz bilib kelishtirib aytavering bir yo'la. Aka, buni o'zi yaqinlashtirib aytyapmiz. Ja qochirganimiz yo'q mollarni. Buqani oldiga olib boringchi. Gap yo'q. 35 million kami bor. Bu ham yoshiga yetib qolgan ha. Aka, xudo xolasa bu qochdi aka. Mana shu buqadan qochibdi do'stlar. Yoniga berdi. Bog'lab qo'ying yoniga. Jupiga olsa nechi pul qilib beramiz? Aka, endi 35 millionga 45 million. Aka. Uzunroq qilib beyla hunajinda. Bo'ldi. Gap yo'q. Keyingilariga o'taveramiz. 35 ga 45 jupini olaman desa, ikkalasidan ham o'tib beraverasiz, O'tib chiroyli. beramiz aka. Molni orqalarini ham ko'rsating, taglarini ham ko'rsating aka. Ko'rsatdik. Korobkasini qarang, bir-biridan qolishmaydi aka. Yetilganda bu mol ustiga aka bemalol chiqib o'tadigan bo'ladi. Mana, mana. Arqa Buqani qarab qarang, qo'ying. gazini To'g'ri burchak. uzunligini, buqani aka. 50 million narx aytyapti aka. Biz 45 million so'm. Bizga ozgina foyda qilsin, sotamiz aka. Gap yo'q. Ishqibozlarga yetib boraversin. Aha. Bittadan like bosib kelaverasizlar do'stlar mana. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Guliston Mana qishlog'i. Gullariga taklif qilamiz. Aka mana bo'g'ozni ana qochirmayman, men bo'g'oz olaman deydigan odamlar chiqib qoladi. Tayyor bo'g'oz. Baking aka. Qani, kuragini ko'rsatamizmi? Aha, Mana buni qarang. Nechinchi Naringa qoringa? Demoqchi. Birinchi qoringa aka mana, mana. Ko'ryapsizmi? Mana. Ko'rishdi xudo xohlasa. Ikki kurak, ha? Ikkita. Narigisini ham ochib oling bir yo'la. U ham ikkita. Ikki kurak. Aka, Toza buni ikki kurak. 6 oylik. 6 oylik 6 bo'g'oz. Oylik to'lib 7 oyga o'tyapti aka, xudo xolasa. Qani? Poxodkalarni qarang. Bunisini ham yechavering. Bunisi 6 oylik. Bunisi aka 4 oylik to'ldi. 4 oylik bunisi. O'zi 6 oylik mana yeri qo'zg'ashdi, boshlab mana. Bu Daniyaga aka Bushovskiy gibrid bunisi. Bunisi Bunisi toza cho'rni пёстрый aka. Черный пёстрый 6 oylik Daniyaga Bushovskiy gibrid 4 oylik. Bo'ylari baland lekin. Xayrullo ham kichkina yigit emas, u boshini ko'targanda o'tib ketyapti boshini. Gap yo'q. Mana aka. Soskalarni ham ko'rsating aka. Shoxlarni ko'rsating, to'mini ko'rsating. Lekin mana shularga aka bitta qashlavish tekkan yo'q hali. Pardozandoz bo'lmagan. Pardozi bo'lmagan. Aha. Boricha ko'rsatilaveradi. Gap yo'q. Bu ham rosa qizib qolibdi. Bu ham rosa qizib qolibdi. Zotga bemalol tavsiya qilaveramiz aka. Odam bo'lsa aka, maza qilib ishlatadi. Xayrullo. Qoch turingchi. Mana buni kichkinagina shoxchasi bor ekan, to'qol hisobda ekanda. Nima qilamiz narxlari ular nechi puldan? Aka, jupiga bo'ladigan bo'lsa 80 million so'm aka. Jupiga 80. Ha, 80 million so'm. Jupiga 80 million. Ajratib olinsa narx o'zgaradimi? Ajratib olinsa, bunisi chinday qimmatroq 1 million. Ha, yetukroq Bunisi 1 da bu. million arzonroq. Aka, Chunki hisobini olishasiz. Sababi bunisi 6 oylik bo'lib Ha, qolgan. endi Bunisi bunisi 4 aka oylik. o'zi yaqinlashib qolyapti. Lekin ikkalasi ham yaxshi, bo'ydor kichkina Bitta mollar joydan emas. chiqqan mollar aka. O'zimiz berganmiz, eng qizig'i bu yoshligida aka. Qanaqa buqa qo'shgan ekan, bildingizmi? Aka, rossiyskiy buqa qo'shgan ekan. Gap yo'q. Semental gibriddan emas aka. Rossiyskiy o'ziga o'xshagan katta buqa qo'shgan ekan. Gap yo'q. Bu qiziqtirib bunaqa buqa, bunaqa Yo'q, buqa yo'q, deyish yo'q, kerak. unaqasi yo'q aka. O'zimiz buqasini o'zimiz olib so'yganmiz aka buni. Bo'ylari necha Buni kilo? 30 chiqadi aka, biri 30 plyus chiqadi aka. 1.30 plyus chiqsa, bu Bushovskiyga Daniya 1.35. gibrid deganingiz 1.35 xotirjam Ha. chiqadi. 1.40 ga borib olmasa agar. Yo'q, yo'q. Aka, Bo'ldi, turuvlarni obro'. qarang. Turuvlarni qarang. Gap yo'q. Zo'r. Ular. Mollarga gap yo'q, so'z yo'q deydi mana. Taglari zo'r. 4 oylikdan bitta ko'rsatib qo'yamiz tagini. Obro'ninchi buni ham bitta poxodkalarni ko'rib bir yo'la. Mana aka. Mana. Tuyoqlar joyida. Mana shoxlar oldiga qaragan. Do'stlar, ko'raverasizlar, ishqibozlari bo'lsa tayyor bo'g'oz olaman deganlarga mana. Solganda yurolmaydigan bo'lib qoladi aka. Narxini men so'ramayapman, bir yo'la kelishtirib aytyapsiz. Qolganini xaridorlarga o'tib beraverasiz. Aka, o'tib beramiz. Qani? Kami ko'p aka. Jonivorlar, jonivorlar. Qani? Mana 4 oylik bo'g'oz. Bo'ylari 1.40 ga xotirjam boradi. Fazillar kamtarlik qilib 1.35 deyapti, Aka, 1.40 ga qaysini boradi. aytaverin? Qaysini aytaverin? Qani endi xunojillarni yechib yuboramiz, a? Hozir aka, shu xunajinlar bor, 3 ta 3 bosh. Aha. Bu xunajinni sal nera qo'yib qo'y, bu sal qizib qoldi aka. Ha, bu Biror sakrab joyda turibdi. nima qilib olmasin. Mayli, olib qo'ying. Xo'p, xunojillar, 3 bosh xunojillar do'stlar. Hozir buni ham yechib ko'rsatamiz. Narxlari xudo xolasa yo'lida bo'ladi. Xunojini olaman deganlarda ishi bitadi. Shu yerda turganda tagini ko'rsatib ketay birov. Neylar aka, oliy sort, birinchi sort bu. Voy voy voy, sekin sekin sekin. Qani? Qara, qara. Mana tagi. Shalxalari bilan aka. Mashalloh. Qani? Hayda. Ola qoralarni olaman deganlarga. Aka, Gibrid olaman deganlarga mana. Gibrid tagini ko'rsatay. Mana shalxalar, jillar, to'rtta chiroyli chiroyli. Va bir qora qilib olaman deganga 3 ta. Aka, bitta joyga bo'lsa yengil pullar aka. 28, 26 yo'q narsa aka. Hop, Aka, bu ikkovi 24 milliondan bitta joyga aka. hop. Bu 25 million bitta joyga aka. Gibrid 25 million, bu ikkalasi 24 milliondan. Dastlabkilar. Dastlabki aka vodiy bo'ylab. Agar hammasini olaman deydigan bo'lsa aka, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish tekin aka. Uchalasini bir joyda men Ketana olsa, uchalasini bir joyda olib qo'yaveraman deganlarga 24 dan deb qo'yaveradi. Endi shulardan so'ray. Aka, 24 milliondan bor bera ketaveradi bitta joyga. Yana o'tib berasiz. Yana kelishtirsa aka, yaxshi odam, o'zimga o'xshagan odam kelsa o'tib beraman aka. Gap yo'q. Ishtahalariga, Aka, yeb yeb ichishlariga, sog'ligiga aka behijolat. nima nimasiga necha kunga kafolat berasiz? Shuni ham bir aytib Aka, ketaylik. bunday gap, yeb ichsa, yeb ichishiga aka, sog'ligiga aka bir hafta garantiya beraman. Hop. Uyga olib borib, yuqumli kasal yuqtirib qo'ysa, lekin garantiya yo'q. Любой mol qo'shdan so'rasin. Gap yo'q. Endi avvalo hozir Uyga Nima keladi, deydi? aka, Aha. xolos 3 marta kelib Qimmatlatib ketsin, turing molni. xolos 4 marta kelib ketsin aka. Sharoitimiz bor aka. qimmat Qilib beramiz. metro, aha. Mana shunday turib tursin, bitta Mana. fon bo'lib joyi kelib qoldi. Mana shu. Ha. Aka, 28 million 30 million narx aytyapti mana shu narsalarga-da. Aha. Endi aka, hamma ham xunajinga to'ydi-da. Endi aka, oladigan odam olaveradi. Olayotgan odam olyapti. Odamlarda hozir mana Lekin aka, bu narsalar arzon kelgan, arzon sotaveramiz biz. Foyda qilaverasiz yo'lda berib. Hamisha xo'rak aka. Bizni shiorimiz 500 mingdan qolsin, borib aka sotamiz aka. Tez tez, tars tars. Musofirdagilar telefon qilsin aka, 1 million emas, 3 million o'tib beraveramiz. Gap yo'q, boringizga shukur. Do'stlar, mana Xudo xolasa yaxshi ishonchli joylardan imkon boricha sizlarga mollardan ko'rsatib boryapmiz. Xohlovchilarga simental buqa, xohlovchilarga bo'g'oz, xohlovchilarga mana xunojillar. Kelinglar Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Guliston qishlog'i. Aka, bitta xunojildan bor tamom. Aha, bormi yana? Do'stlar, bu xunojillarning yosh oyliklari 8-9 oylik atrofida. Bo'yni balandliklari 1.20 ga, 1.15, 1.20 ga olaverasizlar. Qani, sekin urmaymiz. 1.15, 1.20 ga olaverasizlar. Buqa zotga bemalol tushar ekan, chunki mana yonidan xunojillar o'tsa, bezovtalanib ketyapti. Ichkarida yana bir bosh bor deydi, olib chiqsinchi. Mana Daniyacha. O, erkatoy ichkarida ekanda, yashirib qo'ygan Hayda. ekansizda buni. Ha, jonivor. Hayda o'g'lim, tez tez haydab Qani? yer. Ha. Bo'ldi, urmay qo'yaveramiz. O'zim haydab yuboraman ekan endi. Aka, Mashalloh. arqon tushmagan. Arqon tushmagan ekan. Mana Xunojincha. Xunojincha. Necha Toza oylik? Daniya. Necha oylik ekan bu Aka, 3 jonivor? oylik. 3 oylik. Aha. O'tga kirgan, O'tga kirgan aka. yemga kirgan. Yemga kirgan. 3 oylik buzoq aka. Hop. Hali Fayzulla qimmat sotadi deganlarga. Qani bir eshitaylikchi, yengil bo'lsa. Aka, Eshitgan 16 odam dod million so'm. deyorsin. Eshitgan odam 16 dod million so'm. 16 ga qimmat ekan deb dod deydi. Aka, 15,5 million so'm. 15 ga yaxshi bo'lyapti. Aka, 15 millionga olib ketaveradi dastlabki qilib. Mana shu. Chetda sotsangiz 15. Aha. Ha, 15 ga shu vodiy bo'ylab dastlabki qilib beraman, Bo'ldi, aka, bozordan qilib qo'shib beraman. olsa. Bo'ldi, qilib beraman. O'zini olsa ham qilib beraverasiz. Qilib beraman aka, o'zim olsa 15 millionga xohlagan joyga yetib boraveradi, vodiy bo'ylab aka. Gap yo'q, boringizga shukur. Qani, Ketaveradi. Tagini bitta ko'rsat, tagini ostini ko'rsataman. ko'rsataman. 15 million do'stlar, 3 oylik o'tga kirgan, Kallasidagi yemga topponni kirgan puli aka, uni qarang. Buni qarang. topgan kalla. Mana buni qarang. Oqchalar anani qaranglar, juda kelgan ekan. Do'stlar, tavsiya qilib qolamiz. Qayda beradi aka? Mana buni qarang, janavorni korobkasini. Siz berasiz endi mana. Bo'ladigan narsa-da aka. Hozirdan idishchalari ham bor. Ha? Sababini qilib, boqib, tarbiyasini qilib olsa, yaxshi mol bo'lib qoladi. 15 million. Do'stlar, Alo. chiroylab ko'rsatishga harakat qildik. O. Videomizda kamchilik, sizlar kutgan joy ko'rsatilmagan yo aytilmagan gap so'zlar bo'lsa, ekrandagi raqamlarga bog'lansalaring, yana ham to'liq ma'lumot olishlaring mumkin. Sog' bo'linglar, hammaga omad. Yaxshi kunlarda ko'rishaveraylik.